Biz xalq nimani istaganmiz? Biz vijdon erkinligi bo'lsa bas. Islomiy davlat quramiz degan nazariyadan yiroqmiz. Kim islom davlati tuzamiz degan bo'lsa, ana shu iddo insonning iddaosi umuman zamondan ortda qolganligini bildiradi. Ana shunday kim islom davlatini quramiz degan odam bo'ladigan bo'lsa, men birinchi bo'lib aytaman. Qaysi zamonda yashayapsan degan savolni beraman. Islomiy davlat qurishlik bu haqiqiy hayot farovonligi emas. Bakir roziyallohu anhu o'g'a xalifa degan o'rinbosar payg'ambarni qiya ishida o'rinbosarlik qilgan, ya'ni davlatni yurgizgan din bilan. Buni inkor qilish uchun yo jinni bo'lish kerak, yo kofir bo'lish kerak, yo o'ta bir pastkash odam bo'lish kerak, xudodan qo'rqmagan. Xudodan qo'rqmagan, bandadan ham uyalmagan haligi betiq shunaqa qattiq bo'lishlik kerak. Ya'ni oddiy aytib yuboradigan gap emas-da, masalan, aroqni halol devori juda qiyin narsa-da bugungi kunda. Nimaga desa, yo kofir aytadi bu gapni, yo bir jinniroq odam bo'lsa aytaradi u hamma narsani halol deydi. Yo bo'lmasam shunaqa bir tasqari odam bo'lish kerak. Endi bu aroqda, lekin bu halolda deb ichib yuborish uchun juda yaxshi. Endi xalifalik aroqdan ko'ra jiddiyroq masala, undan tashqari hammaga mashhurroq bo'lgan narsa. Aroq haqida bilmagan odam bo'lishi mumkin, xalifalik haqida bilmagan odam yo'q-da. Musulmoni yo kofiri yo hamma biladi. Islomda bitta boshqaruv tuzumi bor. U ham bo'lsa qanday desa, o'sha payg'ambar alayhisolamdan keyin u qancha yillab o'sha boshqarilgan xalifalik davlat tuzumi.